Tushunmadim. Bu yerda bir gap bor. Alo. Assalomu alaykum, dadasi, yaxshimisiz? Ha, ishdaman, gapir, tezroq gapir. Ha, yo'q, vaqtingizni ko'p olmayman. Kostyumingizni taxlab qo'yayotganimda cho'ntagidan taqinchoq topib oldim. Ha, umi? 2 kundan keyin oyim tug'ilgan kunlari-ku. O'shanga olgandim. Shunaqami? Juda yaxshi qilibsiz-da, dadasi. Oyijon rosa duo qiladilar sizni. O'zichi, oyijonni har doim duolarini olib yurganingiz uchun ham ishlaringiz shunaqa yaxshi. Ko'z tegmasin iloyim. Baraka toping, dadasi. Shunaqami? O'tgan oy meni oyimni tug'ilgan kunlari bo'lganida bunaqa sovg'alar qilish xayolingizni bir chekkasiga ham kelmagandi, to'g'rimi? Gap yo'q sizga. Zumrad! Rahmat.